Do'stlar, hozir Andijondamiz. Hozir bolalar ko'rib qoldik, maktabdan qaytyapti shekilli. Bir sharini so'raymiz hozir, beramiz. Sharni menga berib yuborasanmi? Ha? Qotirib qo'yaymi? Ha? Ko'rganmisan? Ha, ne dik? Ey, gap yo'q. Salom. So'rashib qo'yaylik. Menga bosyapman aka. Yo'q, подписка ya? Qizilini ham berasanmi? Qaytarib qo'ying. Bo'ldi, qaytarib qo'yaman. Andijonga keldimda. Sog' bo'linglar. Gap yo'q. Подписка. Beramisan? Bo'ldi, yetadi ikkita. Pastga tashlab qo'yaman. Ey, gap yo'q, rahmat. Do'stlar, ko'pini olamizmi? Do'stlar, qaranglar, hozir Andijonda yurgandik. Qayerda? Shahrixonni? Shahrixonni hozir ukalarimiz ko'rib qoldik. Ataylab to'xtadim. Qayerda ko'ramizmi? Shar ko'tarib bayram bo'ldimi bugun? Yangi yil bo'ldi hozir. Haqqoniysiz. Kuzatinglar. Men ukamizga подписка bosganmanmi? Qachon bosgandim? Bilmadim. Rostmikan qaytarashim? Ha. Ko'pchilikka mana qaytaraman, qaytaraman deyman. Andijondagi mana Shahrixon degan joydagi bitta bolaga, ukamizga bosgan ekanman. Sizlarga bosganman? Menga bosmagansiz. Bosaymi? Qaytarib qo'yaman. Bo'ldi, bosib qo'yaman hozir. Kuzatinglar.